Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, mana sizlarning xonadoningizda ekamiz. Demak, mashhur taom loyihasi yana e'tiboringizda. Bugungi mehmonimiz qora akamiz Muhammad Nodir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi kelib qolinglarmi? Rahmat, Xudoga shukr. Endi bitta sirni sal ochib qo'yaman. Nodir endi o'zimizni jiyanimiz, yoshlikdan birga katta bo'lganmiz. O'shanga sizlar sal noqulaydi, zo'rlashtiradi. Oddiy gaplashaveramiz, qardan aka. Nodir, oldin ozgina o'zing to'g'rida gapirib bersang, mana men yaxshi tanimayman, yurtdoshlar bilmaydi-ku, masalan, qaysi sohada qora aka deb qo'ya qoldim bo'ldi. Endi qora aka degan gapingizga ozgina ilmimiz bor, alhamdulillah, Xudoyim nasib qilib o'zimizni Botir jome masjidi muazzinlik lavozimida ana qilamiz, azza faoliyat yurg'izamiz, qo'ldan kelgancha yoshligimizda qiziqishimiz bo'lgan shu narsaga. Endi davom etadigan bo'lsak, qolaversak, oiladagi bir nima derdi? Ro'zg'orini bir erkagi sifatida o'zimizga kasbkorimiz bor. Quyonchilik bilan shug'ullanamiz. Bugungi taomimiz quyon to'g'risida, quyon bilan to'g'risida, quyon bilan nima taom bo'ladi shunda? Endichi kecha kelaman deganingizga o'ylab-o'ylab keldim, shu bir antiqa bir iloji bo'lsa bir ham mazali ham ko'pchilikka haligi bir qaragan yoqadigan qilib turib, bir duxovkaga dimlasak haligi marinovkasi bilan. Bu quyon go'shti ahamiyat beramiz yurtdoshlar, quyon go'shti ekan bu. Endi to'g'risini aytsam, ko'pchilik quyon go'shti deganda bilmay rahim keladimi, uncha yegisi kelmaydi-da endi to'g'risini aytganda. Nima deya olasan shu to'g'risida? Umumiy agar bitta qilib aytadigan bo'lsam, mana ahli sunna val jamoat e'tiqodida 4 ta mazhab bor. 4 ta mazhabda ham quyon go'shti halol qilingan. Demak, bil ittifoq yoshu, qari, bemor, sog'lom bemalol iste'mol qilaveradi. Foydali ekan, foydali. Foydali jihatini qarangki, eng yutuq tarafi buni hozir kecha kunduzda hayvonlar ichida go'shti eng samarali hazm bo'ladigan hayvon bu. Mana misol uchun molning go'shti 45-50%gina hazm bo'ladi organizmda. Qo'yniki 50-55%. Tovuqniki eng ko'p tovuqki deyishardi, parrandaniki 65% deyishardi. Bunikini hozir aytsam, haligi odam hayratga keladi, 90% ekan. Yo'q, 90%. Shunaqa. Quyon go'shtini iste'mol qilinglar o'rtoqlar. Endi nima taom qilib beramiz? Quyon go'shti. Nomi nima deyiladi buni? Endi nominichi xullas haligi duxovka deb quyon aloqa qilamiz, chunki buningcha nomrasi ko'paganda. Hamma hozir gapingiz bo'ldim, gaping bo'ldim. Biz hozir bo'z suvdamiz, bir manzara, chiroyli joyda. Bu suvdagi quyonlik kabob deymizmi yo nima deymiz? Bo'ladi, bo'ladi. Faqat bu kabob, bu kabobni endi biz anaqada ko'mirda emas, duxovka deb pishiramiz. Uy sharoitida, yaxshi. Shuna qilamiz. Demak, mana taom qilishdan oldin sandan sal foydalanib qolganimiz yaxshida. Taom qilishdan oldin nima o'qiladi, nima duo qilinadi? O'shani bilib olaylik. Kecha shu narsani ham bir niyat qilgandim, aytib o'taman deb. Ko'pchilik taomni o'zimni ovqatni halol degan paytda faqat go'shtni tushunishadi-da, yasonaga. O'zi faqat go'sht tushunilmaydi. Go'sht halol bo'lishi shart, to'g'ri, bu birinchi shart. Lekin uni go'shti halol bo'lishi va taomni umumiy pokiza tayyorlanishi ham bor-da. Bizda misol uchun mana kartishkamizni ko'pchiliklarda e'tibor qilamiz, kir bo'lib turgan holatda birinchi artib olishadi. Keyin yuvishadi. O'shi noto'g'ri-da, birinchi yuviladi, artiladi, keyin yana yuviladi. O'sha go'shti bir alohida pok bo'lsa, endi uni tozalik bilan tayyorlashi bor-da. Gigiyena ham bilasiz, endi shariatda haligi poklik iymondan deyiladi-ku. Shunaqa-da. Demak, nima duo qilamiz? Shunda boshlash. Endi asosiysi o'zi bir nima derdi? Umumiy qilib hammaga oson qiladigan. Sen nima deysan? Bismillahirrohmanirrohim-da. Bo'lsa boshladik. Shu. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim-da. Qarang, bo'lmasa birinchi go'shti, quyon go'shtimizni nimaga qo'yamiz? Listimizga-da. Ustida men pista yog'imizni quyib turib, kartishkadan, baxlajondan, pomidordan shu yoniga bo'sh joylarga qo'yib chiqamiz. Bo'ldi. Mamindan oqqan haligi ziravorlarni bu sekin o'ziga shimaveradi, keyin go'sht bilan keyin juda mazali bo'lar ekan. Demak, hozir boshlab yuboramiz-da, menga ham aytib tursang, nimadirlarni to'g'rilab turaman. Bo'ldi, mana bundoq qilib. Mana shundoq ikkiga bo'lsangiz bo'ldi, listda turishga qulayroq. Demak, buni boshlab yuboramiz, gapirib, tushuntirib, ma'noda. Baxlajonni ham shunaqa qilib, 3-ga 3-ga bo'lsangiz bo'ldi. Pomidorni menimcha bo'lmasak ham bo'laveradi. Xo'p, bo'ladi. Ahamiyat beramiz. Hozir bu go'shtimiz marinovka qilingan. Ha, tayyor qilinadi shuni. Buni ichida quritilgan pomidorimiz, o'sha har xillariga tabga qarab murchimiz, garmdorimiz, ziravorlardan zira kashnich. Zira kashnich degan joygacha yasona kelib tanasini aytib qo'ymoqchi edim. O'sha men quyon go'shti, quyonning o'zi tabiatan ser harakatu. Qarayligi berganimizda boyiga o'sha organizmga hazmi ko'proq bo'lgani hisobiga qarayligi biroz uyqusli chaqirishi mumkin ekan. O'shaning uchun quyon go'shtini qarayligi berayotgan paytimizda ziravori sal ko'proq ko'katlar bilan berish kerak ekan. Shuni balans bo'lib ketadi. Aralashtiradi. Energiyani kuchaytirib yuborar ekan-da bu. O'shaning uchun qarayligi shunaqa nimasi bor. Tobida ushlab turish uchun. Ha, shunaqa. Ha, yaxshi.
Demak, boshladik, qani ishga kirishamiz, nodir. Bo'ldi, shuna qilamiz. Men go'sht qovuraman, siz uni kattaroq qovurib tursangiz. Quyon ferma deyiladimi, nima deyiladi o'zi? Quyonxona desangiz ham. Quyonxonami yo ferma deysiz? Kichkina ferma, mini ferma deysiz. Do'stlar gaplashaylik. Ko'pmi quyonlaring yetdi, nodir? Quyon hozir xudo xolasa 100 tadan oshdi. O'zi yaxshi barakasini bersin. O'zi bir 15 talami 20 talardan boshlangan. Keyin buni o'zi quyonchiligiga nimaga anaqa qilganimiz sababi, aka. Boya aytganimdek, xalq tabobatidan hijomani amaliyotidan ham ozgina xabarimizda bordi. Men shu sohani ozgina o'qib chiqdim. Xo'sh, shu joydan uyda qabul ham qilasan, adashmasam. Ha, uyda qabul qilamiz. Telefoningni bersak bo'ladi. Bemalol, bemalol. Uyda qabul qilamiz. Yoki bo'lmasa, xolasi chaqirsa, xonadonlarga ham boraveramiz. Endi boyagi gaping qolgan joyida. Xullas, o'sha quyonni yoshligimda bir boqqanman. Bu narsadan ozgina xabarim bor edi, bu sohadan. Qiziqishim bor. Qiziqishim bor, ha, qiziqishim bor. O'sha charchab kelgan paytingizda kirasiz, oldiga yemini xashagini tashlagan paytingizda haligi bir charchoqlaringiz chiqadi. Kirib aylanganimizni ko'rasiz, odam juda bir mazza qilasiz, charchoqingiz chiqadi, ham beg'ubor narsa-da. Dam olasiz-da. Mana boya aytdim-ku, mana yana bitta hunarim bor deb. Ana nima deyiladi? Xo'jaligimizda ishlatadigan gaz plitalarimizni remont bilan ham shug'ullanaman deb, mana shu mahalladagimizlar kelishadi. Shularga remont qilib beraman, boshqa qilib beraman deb. O'tda mana balgarka, drill prella ishlataman deb. Kuni bo'yi shum haligi har xil shovqinlar bilan turaman deb. Mana o'sha shunda kirib, quyonxonaga kirib, shunda don xashagini tashlab bir pas o'tirasiz, bir yarim soat. Haligi shunda nima qiladi? Endi qara. O'sha quyon, ustaxona, masjid qanaqa ulgurasan? Oila. Endi namoz payti kelgan paytda shu to'g'rimi qaranodir? Yiriroq o'g'ri. Namoz vaqti deya bir yarim soat qolganda hamma ish to'xtatiladi, masjidga boriladi. Xo'p, tahorat olamiz, azonni aytamiz. Xo'p, men oddiyroq qilib aytaylik, mana bir kunga planing. Ertalab turding. Aha. Ertalab turding. Xo'p. Kiyovim bor, jiyanim bor. Endi bomdod namozini uyda o'qiymiz, chunki o'tta qorovulimiz o'zi azonni aytib qo'yadilar. Haligi nimani? Yoki bo'lmasa agar chiqish shart emas. Ha, agar ulgurmaydigan bo'lsalar, o'zim boraman. Xo'p. Keyin har doimgidek nonushta, nonushtadan keyin ishga chiqaman. Ishga chiqishdan oldin ham quyonxonaga bir ro'k kirib o'tib ketaman. Qani suvdan kamchiligi bormi yoki yemidan kamchiligi bormi? Endi siz aytishingiz mumkin, quyonni nimaga ertalab ham nima xabar olib qo'ymaysan? O'z quyon haligi nima-ku yeb ichib turadi deysiz mumkin. Endi quyonlar mana kunni issiq kunida, yoz kunida faqat kechqurun ovqatlanadi-da ular. Kuniga bir mahal. Kuniga bir mahal. Dieta qilar ekan. Ha, shunaqa. Issiqda shunaqa. O'shaning uchun ana qilmayman. Faqat shu agar ishim nima bo'lmasa, zarurat bo'lsa ishxonamga chiqib ketaman. Bo'lmasam kirib biroz suvni o'zim xabar olaman. Ertadan keyin ustaxonaga. Ustaxonaga chiqaman. O'sha soat necha bo'ladi shu payt? Shu 9, 9 dan sal oshgan payti bo'ladi deb bo'lsa. Vaqtli turar ekansan-da. Endi ulgurmaymiz, o'zingizdan qolar gap yo'q. Oila qotda bitta o'g'il. To'g'ri. Yo, ota-ona, bolalar deganda. Bular rizo bo'lsa. Ha, aytganingiz kelsin. Endi harakat qilib turursangiz, Xudo vaqtni ham nimasini berar ekan. Barakasini. Barakasini berib qo'yar ekan. Yaxshi. Demak, hozir mana ahamiyat beramiz atrofini ovishlar bilan to'ldiramiz. Baqlajon. Unga tuzlar nimadirlar sepasiz. Hozir baqlajon bilan kartoshkani o'ziga sepamiz bo'ldi. Men bilan nimamiz? Pomidor to'rash kerakmi yoki shart emas? Pomidordan hamchi shu ikkitasini, uchtasini yoniga o'rtadan ikkiga bo'lib yuborsangiz, qo'yib qo'yib bo'ldi ekan. O'z baqlajonlarimiz hammasi barakali bo'lib ketib qopti. Ko'p bo'lib. Mayli. Keyingi nimalarimizni Xudo xolasa ishlatib yuboramiz. Mehmon kelar eshikdan, shunaqa kelar, baraka bo'lib ketdi. Rahmat. Baraka bo'lib ketdi, Xudo xolasa. Endi hozir mana bugungi kunda juda ko'p yoshlarimiz nima deydi, to'g'ri ma'noda dinga juda yaxshi bir e'tibordada. Albatta. Shu haqida nimadir deya olasanmi? Endi avvalosi shu siz aytgan erkinlikka tepasida turgan prezidentimizga katta rahmat. Shokan Miromonovichga-da. Shu inson keldilar, katta yengillik bo'ldi lekin. Buni yashirmayman, to'g'risi kerak bo'lsa jamoat namozlarimizda har shu jamoat namozida, har shu uydagi nimalarimizda shaxsan shu insonni hatto duo qilamiz. Nimaki, bu odam katta erkinlik berdilar, haqiqatdan erkinlik berdilar, ilmga ham, o'sha har tomonlama, din bo'lsin, boshqa bo'lsin. Endichi o'zimiz musulmon davlat, haligi musulmon xalqdan iborat bo'lgan ko'p millatli davlatmiz. Endi har bitta odam o'zini bir nima deydi, e'tiqodda erkin yashasa yaxshi ekan-da baribir. Misol uchun ilm olsangiz, boshqa qilsangiz. Endi yana kichkina yana bir xijolatli joyi bor, shu dinnichi agar bo'lsangiz, yoshlar aynidi-da. Yoshlar kelajak bo'lsa, bularni nima deydi,
bir nimada tarbiyasini ushlab turishi eng asosiy nimasi dinni o'rgatishda. O'rganib olsin bo'ldi. Shu dinni o'rgatib o'rganib olsa, harom halolni o'rganib olsa-chi, ertaga ular yo'lini topib ketadi hayotda. Chunki o'zidan qolar gap yo'q. Haligi bir kitoblarimizda ham keladi-da, aqida bilmagan shaytonni eldir, agar 1000 yil ibodat qilsa ham yildir deydi. Avvalo insonni e'tiqod durust bo'lish kerak ekan. E'tiqod durust bo'lsa, yo'lini topib ketar ekan-da. E'tiqod durust bo'lmagan odam bu dunyoda ham oxiratda ham xudo asrasin, arosatda qolar ekan-da. Endi hozir shu o'zingni nima deydi, endi qora kasan o'shani foydalanib qolishsa shunaqa savollar beraman. Bemalol, bemalol, bemalol. Hozir endi ustiga oxirida tuz sepamizmi yoki mamni ham qo'yib yuborasanmi? Bo'ladimi shu? Joy chiqmaydi, lekin tutib qo'ysa ham bo'lmaydi. Shuni shuni aytayotmandim, o'shani aytdim. Bu qancha turadi duqobkada? Endichi quyon go'shtini shu iloji bo'lsa biror soatlar ushlaversak degandim. Sal ko'proq ushlasangiz yana ham yaxshiroq bo'ladi. Mazaliroq. Ha, chunki tovuqga nisbatan ozgina zichroqda bu go'shti. Tovuqlik nisbatan sal zichroq, o'shaning uchun biror soatcha ushlaymiz. Ha, yaxshi. Endi yana yarim soat 40 minutda yana bir qarab qo'yamiz. O'shanga qarab bo'laveradi. Hozir endi tuzini sepib, keyin ustidan umumiy mampista yorib qo'yib yuboramiz. Tuzi eng burchagida edi. Ahamiyat beramiz. Hozir Nodir buni tuz bilan tuz sepyaptilar-da qisqasi. Ana bo'ldi. Endi bitta nima ham qoldi savolim. Hozir shu adashmasam kanal ham bor-a quyonchilik to'g'risida. Ha, bor, bor. Shu kanal to'g'risida ikki og'iz gaplashaylik. Kimdan keldi bunaqa fikr? Yo, bunaqa qobiliyat ham bor. Ahamiyat beramiz yana xalqiy sohalariga. Blogerlik ham qo'shiladi, to'g'rimi? Shunaqasiga bo'ladimi zamonada? Ha, vlogger derkan-ku, YouTube'dagilarni vlogger. Vlogger, vlogger. Ha. Endi shuni bir daqiqa aytib o'taylik, hozir yog' qancha qilinadi shu? Yog'ichi iloji bo'lsa shu listdagida bir yarim santimetrlar yog' bo'lsa ham bo'laveradi. Chunki hozir mana bu kartoshkalarimiz, anaxalarimiz nima qilib qoladi-da bo'lmasa? Quruq bo'lib qoladi. Bular mana shu hozir keyin buni ustiga mana bu seli oqadi-ku, zirq nimanaki, marinovka. O'sha shimit. Ajoyib bir bo'ladi. Keyin hali bir yarim soatlarda xabar olgan paytimizda bu kartochkalarni nimalarni baxlajonni bitta aylantirib qo'yamiz. Ha, bu yo tarafini-da. Demak, vloggerlik. To'g'ri aytaman, vloggerlik. Ha, uniga nimaga anaqa bo'ldi? Boy aytdim-u, bu hani musulmon odam payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam o'zingizlarga ravo ko'rgan narsani, yaxshi narsani o'zgalarga ham ravo ko'rmaguningizcha haqiqiy mu'min bo'la olmaysiz dedilar. Endi o'zimiz yaxshi ko'rib yo'yamizmi, foydasini ko'rib olamizmi? Endi xalqqa ham shuni baham ko'raylik dedik-da. Baraka. O'yladik, to'xta, televizorga chiqa olmaymiz, lekin telefon bor-ku. Hozir ijtimoiy tarmoq rivojlangan, xudoga shukr, uyda o'tirib butun dunyoga chiqalyapmiz. Televizordan ham ustun bo'lib qoldi kerak bo'lsa. Ha, ustun bo'ldi, haqiqat. Ommalashib ketdi-da. Shunaqa, shunaqa. O'shani o'yladik-da, kelgani jasur jiyanim bor. Ozgina mana shunaqa montaj ishlariga nimasini tushunadi. Men aytdim, sen montaj qilib berasan, mana bitta kanal ochaman dedim-da. Hozir mana ochganimizga bir 2-3 oy bo'lib qolgan bo'lsa, bir 300dan oshiq obunachi ham ahamiyat berdim, savollar berishyapti, javob beryapsan. Ha, shunaqa, shunaqa. Kanalni ham opisaniyasini hozir beramiz, ssilkalarini, Demirol. Ha. Gaplashsak. Quyonchilik sohasiga doir nimaki savollar bo'lsa, murojaat qilib olishadi. Agar quyon bolalaridan olib, aynan mana shu mana yo'nalishim bo'yicha agar foydalanmoqchi bo'lsa, mana yo'nalishimni quyonlardan murojaat qilsa, quyon bolalaridan ham qilib beraveramiz. Burgun Poltava-da nomi. Ana. Nimaga Burgun Poltava? Men o'zim o'sha quyonning 3 xil yo'nalishi bo'yicha quyon boqaman. Burgundskiy paroda, bu jigarrang, hozir kirganimizni ko'rsataman. Bu Fransiya seleksionistlarining nimasi bu ixtirosi. Ikkinchisi Poltavskiy serebro deydi, Rossiya, Kaliforniya. Bu o'zimizda shu Amerika Kaliforniyasidan chiqqan quyon. 3 xil yo'nalish. Tez yetiladigan, go'sht shirin bo'ladigan, tez ko'paradigan. Uchalasi ham. Go'shtda farqi yo'q mazasida. Yo'q, bor. Qaysida, qaysida shirin? Burgundniki. Hozir taylayotganimiz qaysi biri? Bu Burgunni shunday yonida, Burgun Hasan bo'lsa, Husanni turadigan Kaliforniya. Kaliforniya. Shunaqa. Amerikaniki ekan. Shunaqa, shunaqa. Yaxshi, yaxshi. Mun boya mana aytganimdek, Kaliforniya quyonimiz. Mana. Bunisi mana Poltava. Poltava, Poltavskiy serebro ham deyiladi. Buni nimagaki, buni ustidagi kulrang gullarining nimasi bo'lgan. Eng bir xillari bor mana. Bu yerda ham mana. Biroz mana kumush rangligi bor. Poltavskiy serebro degan nomiga mos va xos kumush rang. Mana bulari Kaliforniyaning bolachalari. Boyagi fransuzskiy degan quyonimni bolalari mana bular. Burgundiya. Hozirgi shu restoranlarimizda ham
birinchi talab kuchli bo'lib turib, talab kuchli bo'lgan go'shtga, quyon go'shtiga bo'lgan talab birinchi o'rinda mana mana shu quyon turadi. Sababi eng shirini shu. Bilmaymi, onalari bu yoqda. Shu quyon onacha, onalari. Savol tug'iladi-da, ko'pincha hali multfilmlarimizda quyonni qo'liga sabzi berib qo'yganiga hamma faqat shu quyon sabzi deb o'ylashadi. O'zi bunaqa emas. Quyonimizda mana doimiy ravishda qishin yozun quruq beda xashagi berish shart. Nimaga quruq? Chunki xol o't bular ichini surib oladi. Qorni ishi o'lib qolishi mumkin, nobud bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun eng yaxshisi quruq xashak va mana bunaqa hozir kecha kunduzda haligi yemxonalarda sotiladigan o'zini maxsus yemi. Keyin suvlariga yana o'zini qo'shib beriladigan har xil dorilari bor. Shularni oshqozon ichak sistemasi yaxshilash uchun keyin shunga o'xshash haligi kasalliklarni oldini olish maqsadida har xil yana dorilar qo'shib beriladi suvlariga. Asosan shu bunaqa nima qilinmaydi. Ichga sabzi degan narsani doimiy ravishda berilmaydi. Sabzi 3 kun, 4 kunda bir yarimta sabzi bitta quyonga yetadi. Doim shart emas ular ko'p. Mana qaranglar qancha quyon to'g'risida ma'lumot olamiz. Endi hozir Nodir shu kanalni yurg'azganda ba'zida bir charchab ketib, kerak emas shu charchab turganda shunaqa bo'lib qolmaydimi? Bo'lib turadi. Ha, bo'lib turadi. Keyin o'tiraman deb boy aytgandek o'sha yana bunda kirasiz quyonxonaga kirib, birpasgina dam olgandan keyin sen odam o'ziga kelgandan keyin bitta ilhom keladi. Yoki bo'lmasa kimdir boya kommentariyada nimadir so'ragan bo'ladi. Shu so'ragan savoli menga butun boshli tema qilishga, bitta mavzu qilishga sabab bo'ladi. Bitta mavzu qora qoladi. Demak, hozir buni duxovkaga solamiz, ha? Ha, qo'yib qo'yamiz. Xo'p, qancha turadi shunda vaqtida? Hozircha meni mo'ljalim bo'yicha kamida 1 soat. Lekin 40-45 minutda bir yana tekshirib ko'ramiz. Bo'ldi. Gal kelganda yana aytib qo'yishim kerak, hurmatli yurtdoshlar, shunaqa taomni agar tayyorlamoqchi bo'lsangizlar, opisaniyamizda yozamiz, marhamat ko'rib, o'zingizlarga retseptni olishingiz mumkin, to'g'rimi? Muhammad Nodir bizda har xil odamlar mehmon bo'ladi-da ko'rsatuvimizda, ya'ni shu gap mashhurligida emas, qo'yatgan taomi mashhur bo'ladi. Mashhur taom. Demoqchi bo'lganim, masalan, san'atkor bo'lsa qo'shiqdan baxtlanamad bo'lamiz. Endi qisqasi qora ketdi. Qiroat bilan Qur'on o'qib bera olasizmi? Xo'p. Qiroat yaxshi narsa, aka. Uni qilish kerak. Xudoning kalomi, har bitta harfiga savob olasiz. Lekin har bitta narsaning o'zining odobi bo'lgani kabi, Qur'on tilovatida ham o'zining odobi bor, ya'ni o'tirib qolinadi. Taomimiz pishsin, suzamiz. Uydagilar kirsa bir yaxshi darsona tepasida bir qiroat qilamiz. O'tganlarning haqqiga bag'ishlaymiz savobini. Ana o'shandan odobiga muvofiq bo'ladi hammasi duomiz. Endi men ham bilmaganim, uni aybi yo'q. O'tirib, nima demak, o'tirib duo qilib. O'tirilgan, o'zi Qur'on tilovat qilinayotgan paytda o'tirilish shartda, chunki Xudoy taoloning kalomi, uni eshitib, o'tirib eshitiladi-da uni. Bo'lmasa bitta taklif bor. Buni hozir duxovkaga jo'natamiz. Bitta qiroat qilib berasiz. Mayli? Mayli. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم بارك الله كلامنا تلاوت حتى وكان شيء نوزع فيت حاصل بني صاف الاول فامر محمد صلى الله عليه وسلم وحاضرن اتامز انا مسولارز اوتكنلارم جنك روحانتلار بخشلاني قران نورلار بلا قبلان اوزي منور اتكن اخرلاتلارن اباد قيلن اورخلارن خوغان هممزيغا استقام شيني احتين بلغيسن بفضلك يا كلامك يا رحمتك يا ارحم الراحمين Mana Nodir, taomimiz ham tayyor bo'ldi. Quyonli taomimiz, to'g'rimi? Endi buni ozgina ta'mini ko'rib, bir tomoshabinlarga etsak bo'ladi-ku. Albatta, endi buni mehmon qilaymiz. O'zimiz shuncha harakat qildik, shungadek. Qaysi bir qizargaroq, boshqa nimaroq joydan mana bo'lsa, namuna sizga beray. Mana. Qizargaroq joyi boshqacha bo'ladi. Qo'lda demolol. Qo'lda. Ataylab qo'limiz toza. Endi o'zi qo'l bilan yeyishlik ham sunnatga muvofiqdir. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tavsiyalari. Endi shu o'rinda quyuq 3 ta barmoq bilan, suyuq 4 ta barmoq bilan. Ana kerak o'zi shuni ham. Chunki men barmoqlarim shu sensor bo'lar ekan. Shuni gapirgan yaxshi. Qani solib bergin endi kartoshkasidan. Qanta pomidor ko'ramiz. Nima bilan o'zingiz bo'lib olasiz? Piyozi. Piyoz, ana. Pomidorisi mana sizga. Rahmat. Endi xuddi shunaqa o'zingizga ham solib olgan. Mana bitta zelenni ham oldik.
Nodir, mana bitta narsaga hayron qolmandi. Ba'zida syomkalarda vaqti cho'zilib ketadi, batareyka o'chadi, chiroq o'chib qoladi. Men aytaman, mana bugun qilgan ishimiz shu 1 soat 15 minutga tayyor bo'ldi-da, 1 soat 15 minut degani mana bunimiz o'zi 1 soat turdi. Boshida bismillah deb boshladik tishcha. Shunaqa albatta, endi bismillahir rohmanir rohimni ma'nosini bunda o'z nazar solsangiz, rohmanir rohim. Bismillahir rohmanir rohim shu rahmdir va mehribon bo'lgan Allohni ismi sifat bilan boshlab olasiz. Jamiyki bu so'zim hali sharhiman sizchi, tom-tom kitob bo'lib ketadi. Baraka baraka deydi. Mana shu taomimiz ham shunaqa tez o'nglandi-da, tez pishdi-da shu. Shunaqa shu. Bismillohni kuchi. Bu ham shu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tavsiyalarida. Bismilloh bilan boshlaydilar, baraka bo'ladi degan. Biz lekin to'g'ri qilmizdi. Albatta. Shunday ham turay, tomoshabinlarga ham endi hamma biladi-yu buni, yana ham shuni Nodir tavsiya beradi. Har bir ishimizni, taomimizni bismilloh deb boshlaymiz. Qani endi bitta mazasini ko'ramiz. Ha? Qani go'shtidan olib, ha? Kartoshkani uyda ham yeb olaman dedi. Bismilloh. Bismilloh. O'ziga yarasha anaqasi bo'ladi. Marinovka to'g'risida aytaylik, ziravorlash to'g'risida. Kamida 1 kun oldin. Kamida 1 kun oldin qilib qo'ysangiz, mana mashina qilib, juda ham chiroyli mazasi. Ziravorli badaning shimilib turadi-da, keyin pishirib mazza iste'mol qilsangiz bo'ladi, bismillah. Mazasi yaxshi, masalaga aytsam, bilmayman, bir tovga ham o'xshab ketadi ozgina, keyin qanaqadir qo'y go'shtini ham bir ta'mi bormi, zo'da nimadir kelib turibdi. O'rtasida-da. Ajoyib, lekin menga yoqdi, tavsiya beramiz. Yurtdoshlar, quyon go'shtidan ovqatlaning, yeyinglar, juda mazali bo'lar ekan. Endi hozir buni yeyishga yedik, quyoning kamayib qolmadimi, nodir? Bittaga kamaydi endi. Bitta emas hozir. Ha, ikkitaga kamaydi demaringni. Yaqinimsiz siz uchun ikkita so'ydik. Xullas, quyonni baraka taraf qarang. Bittada bo'lmadim degan 6-7 ta bolasini katta qiladi. Ana. 10 ta ona quyon boqib qo'ysangiz, har ikkala 60-da 70-da kamida quyoningiz bor. Uyda go'sht ham bor. Go'shtingiz bor, sotamasangiz pulingiz bor. Oshga bosib bo'ladimi oshga? Qanaqa? Xudo xolisi endi keyingi ko'rsatuvlarda oshga bosamiz. Qara. Va'dani oldik. Ya bo'ldi. Eshitinglar, keyin ko'rsatuvlar oshdan beradi. Ha, Xudo xolisi, Xudo xolisi. Semirib, rosa yog'li payda. Kuz bo'lish shart emas, bitta ishda chalib yorsak kelib yuboramiz. Qana ko'tarib mana Nodirning hovlisidamiz hozir. Qaranglar, tabiatni tashqariga chiqdik. Menga rosa yoqyapti, bo'z suv. Endi va quyon kamayib qoldi deyapsan. Uni masalan bitta yarimta kelib menga so'yib bering aka deb telefon qilib kelsa so'yib berasan. O'zi niyatim ham xudo xolisa shu. Hozir bir oy, bir yarim oylarda xudo xolisa o'sha boyiga keyingi eti birinchi partiya ovoz sotildi zotga. Keyin keyingi partiyani endi go'shtga yo'nalishga qilamiz-da. Xudo xolisa. Go'sht yo'nalish xudo xolisa shu uzog'i bir oy, bir yarim oyda yirilashib, shu so'ysa yegan odamga shu butun haligi nimasi beradigan darajaga keladi xudo xolisa. Bemalol xolisini telefonda murojaat qilasin, xolisini kelsin. Tirik holatda ko'rsatsa so'yib beraman. Agar so'yilgani tayyor desa, uni qilib beraman. Shu joyda marinovkasi yoqdi. Tayyor ham bo'ladi marinovka. Masalan, senga qo'ng'iroq turib, kelib, kimdir qiziqadi quyonga marinovka qilingandan bering desa, unisini ham sotuvda bor. Albatta, albatta. Ha, yaxshi. Endi nodir nima derdik? Bugungi yurtdoshlarga shu tayyorlagan foydali taom deylik, ha? Foydali taomlarni tavsiya beramiz. Sizlarni ishingizga barakot tilayman. Sog'lik, salomatlik bo'lsin. Xayr, omon bo'linglar. Xayr, salomat.